O'g'lim, vaqting bo'lsa shundoq bozorga tashlab o'tgin. Ro'zg'orga bir ikkita narsalar kerak bo'lib qoldi. Ona, bu xo'jayinni mashinasi bo'lsa, rost chiqib qolsa-da men nima deyman? Avtobus bor, metro bor. Bozoringizga o'zingiz borib kela qoling. Mashinani ko'rsanglar qo'ymaysizlar. U yoqqa olib borib kel, bu yoqqa olib borib kel deb. Endi xo'jayining Kamoliddin o'z bolamdek bo'lib qolgani, uni ustiga qo'shnimiz bo'lsa, hech narsa demas. Qo'shnimiz bo'lsa ham menga xo'jayin-ku, ona. Mayli, mayli bola. Xo'p. Xo'p. O'tiring xola, olib boradi. Xat ketsangiz olib boradi. Voy. Rahmat bola. Sog' bo'ling. Umringdan baraka top. Rahmat. Sog' bo'ling. Ha. Xo'jayin, sizchi? Men o'zim ketaveraman. Kechgacha onaxonning xizmatlarida bo'ldim. Xo'p, xo'p bo'ladi.